Asad'da oxirgi gün manzilga kuzatyapmiz. Yuzlab, minglab odamlar kelgan. Avvalgi blogerning o'limi chorni PR deb hisoblandi. Maksimum haqiqatligini tarqatib berishsin. PR emasligini yoki boshqa nimaligini PR ekan, PR ekan deb bir ikkitasi chiqqani uchun shu narsani qo'ydim. Uz Global TV. MostBet xalqaro bukmekerlik kompaniyasi. Yangi kirganlarga 3 million so'm bonus. Tezkor to'lov va chiqarish so'mda komissiyalarsiz. Instagramda Asad Algo taxallusi bilan tanilgan Asad Arziqulov janozasi o'zi istiqomat qiladigan Xorazm viloyati Urganch shahridagi masjidlarning birida o'qildi. Janozaga unga tanish bo'lgan respublikaning turli hududlaridan kelgan 500 dan ziyod odamlar yig'ildi. Peshin vaqtidan so'ng marhum so'nggi manzilga kuzatildi. Buvilarining iltimosini bajarishga majburman. Asadni oxirgi manzilga kuzatyapmiz. Yuzlab, minglab odamlar kelgan. Har xil yomon gaplar gapirayotganlar. Alloh o'zi kechirsin sizlarni. Joying jannatda bo'lsin jigarim. Shuncha odam seni hurmating kelishdi. Juda ham ko'p. Juda ham ko'p insonlar. Alloh panohida bo'lgin jigarim. Savol javobing yengil bo'lsin. Avvalgi blogerning o'limi ayrim ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari tomonidan chorni PR deb hisoblandi. Bu izohlarga javoban Asad Algo'ning yaqin do'sti va partnyori bo'lgan Sevinchka uning xonadonidan janoza videosini Instagram sahifasiga joyladi. Shuningdek, u Asad Algo'ning o'limiga oxirgi vaqtlarda u bilan birga vayn olgan va ana shu janjalda ham birga bo'lgan blogger qizni sababchi qilib ko'rsatdi. Men prosta bilasizlar, sizga kelani ko'p yordamim menga tekkani uchun men bordim. И nima deydi? Hammaga ko'rsatdim, bo'ldi, всё. PR emasligini yoki boshqa nimaligini PR ekan, PR ekan deb bir ikkitasi chiqqani uchun shu narsani qo'ydim. Men vechni yomon bo'lib kelganman hammaning ko'zida. Ну, lekin kimni yaxshi ko'rganini juda yaxshi bilasizlar hamma. Kim juda ko'p unga mehribonchilik qilib kimni ko'proq yordam tekanini ham juda yaxshi bilasizlar. Mani yonimdaligida aslida kerak hech kim tayyomagan. U qiz himoya qila olmagani uchun ham mashaq-mashaq temalar bo'ldi. O'zi hammasiga o'sha qiz aybdor. Chunki oldida bo'lgan, o'sha payt ham urush bo'layotgan payt ham oldida bo'lib, o'sha urush sababi o'sha qiz bo'lgan. Barcha blogerlar tanigan, yosh, iste'dodli, o'z muxlislariga ega bo'lgan Asad Algo blogger bugun juma kuni ulug' ayyom kuni vafot etdi. Barcha blogerlarga mana shu video murojaatim. Qadrli do'stlar, mana shu kuzatayotganlar, mana shu videomni hamma blogerlarga tashlanglar. Maksimum haqiqatligini tarqatib berishsin. Blogerlar, sizdan shuni so'rab qolaman. Hammamiz keladigan joy bitta. Men ham qanaqa video qilaman, meni yomon ko'rasizlar, mendan foydalanasizlar, lekin keladigan joyim bitta. Eslatib o'tamiz. 20 yoshli bloger shu yilning 19-iyul kuni og'ir ahvolda Respublika shoshilinch tibbiy markaziga olib kelingan edi. Ko'rsatilgan muolajalarga qaramay u vafot etgan. Uning o'limiga sabab bo'lgan shaxsga nisbatan jinoyat kodeksining 104-moddasi 3-qismi D bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ushbu modda bilan ayblanuvchi 8 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilinishi mumkin. Hozirda tergov harakatlari davom etmoqda. Wa huwa